Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek ko'chma hammom jarayonlari ketyapti. Bu Surxondaryolik akamizniki bo'lgan. Mana tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa moshina kelsa ortib jo'natib yuboramiz. Mana bunday holatlarda mana. Bunday razmer keladigan bo'lsak, 3 ga 1.70 lik bo'ladi. Aristonlarimiz bor, ana vitikalar bor. Rakovinalarimizni udarlardan kelgan. Bunga mana shunday ko'chma hammomlar kerak bo'lsa, zakaz bersalaring, yasab manzillariga yetkazib beramiz akalar. Assalomu alaykum. Mana akalar, ko'chma hammomlarimiz tayyor bo'lib qolyapti. Bunisi ham xudo xohlasa tayyor bo'ladi. Razmeri keladigan bo'lsak, bu 3 ga 2 lik bo'ladi. Mana rakovina, Ariston, mana bunisi dushovoylik bo'ladi. Mana bu eshigi, bunisi esa hojatxona. Kir moshinani joyi bor, kir moshina qo'yiladi. Mana bu yerda bemalol yurilaveradi avtomatlarni, mana vishilkalarimiz hammasi tayyor bo'lyapti. Zakazga qarab tayini yopib pol qilib beramiz, yo bo'lmasa stashka ham qilib beraveramiz o'zimiz, shu o'zimizni atrofdagilarga akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telegramdagi Muzikalar Uzmuz kanali taqdim etadi. Kechalar sog'inchi qiynab tong otardi, bir seni o'ylab telba bo'ldim rasmingga so'ylab, hatto bugun qo'yimda kuylab, endi sevgimga ishondingmi, baxtlimisan ayt, quvondingmi, endi sevgimga ishondingmi, baxtlimisan ayt, quvondingmi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek ko'chma hammomimiz tayyor bo'ldi. Mana 50 talik Ariston qo'ydik. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu dushovoy xonasi bo'ladi. Mana. Yoqqan bo'lsa laykni bosib qo'yasizlar. Ko'rinishlari keladi. Razmeri keladigan bo'lsak, uni razmeri 3 ga 1.70 bo'ladi, balandligi 2.20 lik. Bunga ayni ko'chma hammomlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek ko'chma hammom jarayonlari ketyapti. Bu Surxondaryolik akamizniki bo'lgan. Mana tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa moshina kelsa ortib jo'natib yuboramiz. Mana bunday holatlarda mana. Bunday razmeri keladigan bo'lsak, 3 ga 1.70 lik bo'ladi. Aristonlarimiz bor, ana vitikalar bor. Rakovinalarimizni udarlardan kelgan. Bunga mana shunday ko'chma hammomlar kerak bo'lsa, zakaz bersalaring, yasab manzillariga yetkazib beramiz akalar.